Assalomu alaykum, obunachilarimiz. Xo'p, ko'pchilik spaneli ish so'radi. Shunga nima spaneli ishimizni hozir обзор qilib beramiz. Ishimiz размер i bu tarafi 3,5 ga 2,10 bo'ladi. Xo'p, bu болишlik, oltita yostig'i bor, ikkita tumbasi bor. Xo'p, mexanizmlari Delfi mexanizm, yaxshisidan bo'ladi. Ichlari сосна dispida bo'ladi. Materiallarimiz мощный material. Xo'p, ochilishini, mana, ochilishlari yengil. Xo'p, mana, ochilishlari yengil. Bu tarafiga qo'yamiz. Mana, bemalol spanli bo'ladi. Mana, bu tarafida sondalari ham bor. Sondani ko'rsatdi. Sondalari ham kattagina ancha. Sondani mexanizmi ham yaxshisidan, mana, bemalol turaveradi. Ochilishlari ham yengil. Xo'p, bu ishimizni, xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, kelishtirib qilib beramiz. 97 350 telefon nomeriga telefon qilaverasizlar.